Assalomu alaykum aziz do'stlar, Baxti Rus kanali obunachilari. Mana bugun 2024 yil 25 iyul sanasi bilan Qarshi Karvon mol bozordan mayda va katta shoxli mollardan video suratlar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng tarafda qizil pastasi san bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar videomizga yoqsa like bosib o'tmang. Unda biz videomizni boshladik. Qancha barga bo'ldi? 8400 ga. Eşi kança böyle? 700 mi? Hadi kança böyle sigar bu? Mumun ekiz balası yok ama ne? Kız ha? Hadi kança var ki böyle bu? Kança oluştu? 21 milyon. Kança oluştu bunu? 6 milyon 600. Sigar. Qancha olasiz buni? 7100. 7100 switch. Olib keling, olib keling. Yana sizga beraman. Qancha olasiz ona bir sigar? 13 bilan 100. Urg'ochan balasi. Bargazni bersin. Qancha dollar bular? Qanchadan bo'ldi baraka bular? 10 milliondan. Aka nechi pul bo'ldi toycha? 7 million. 7 million? Oldingizmi? Ha. Baytalcham deyman-a? Qancha bo'ldi bu baraka? 16.5. Aka nechi bo'lsa 13-cha? 55-dan qaytdi. 55. Aka olasizmi uni? Qancha bo'libdi? 16 million 200. Jiyan qancha bo'ldi baraka? 17 million. Qancha baraka bo'ldi? 6 million. Qancha oldinglar mana? To qancha bo'ldi baraka? Qancha oldi mana? Ha? 8.5. Aka qancha bo'ldi baraka? 31 million. Ikkov, ha? 31 million. Hayda. Aka qancha bo'ldi baraka? Qanchada? 7 bu 10 da. Nech baraka bo'ldi bu? 10 dan bo'ldi. 10 dan? Ikkov, bir joy 20 million, ha? Qancha bo'ldi aka bu? 20. 20. Aka nechi bo'ldi baraka? Qancha olasiz buni? 11 million 200. 11 million 200 mana qizil estoncha. Aka qancha bo'ldi sog'im sigir? 9 million 100. Bu qancha bo'ldi? Aka nechi baraka bo'ldi? 13 million. Bargazni bersin. Bu qancha bo'ldi tog'a bu?
7 million. Bugun ochichami? Yo, hokisam. Bir boy berib, bor kelaman deb. Shola. Ha, orozchi ekan. 5000 bo'ldi. 7 million, 7 million deb. Aka, nech bo'ldi bu? 12. Neş bilan biz bilan? Olindimi bilan? 700 ming oldim. Ikkov, qo'shqochan ikkov. Ha, ikkov qo'shqochan. Aka, nech bo'lasiz mana? 3 million 100 ming. Qo'zam bu. YouTube-ga. Kishilar. Uchar bo'lsa Oldunuz mu ne? Kaç oldunuz mu ne? 16-17. Kaç bu neydi yanda? Ya. 1-7. Bu neş oldunuz mu ne? 2-100. Kaç oldunuz mu ne? Kuzca. Qayt, qaysidan qaytdi? 1200. 1200 da. Bu nech pul bo'ldi bu? 550 ming. Echkisi ha? Ha. Ha. Aka, qo'zchilar qanchadan bo'ldi? Qanchadan oldingiz bular? 1800 dan. Mana bu yoq. Qarib ketay. Qancha oldinglar buni? 2.5 dan oldinglar. Aka, nechta olasiz bilan qo'shqochlar? 2.8 dan. Aka, borib o'qqazdim. Aka, bu qancha bo'ldi? 13. 13 million. 7 ta buzoq ekan. Arra geldi. Toka neşim böyle bu? 7.800. Kim boşan oldu? Şükür. Kim boşan oldu? Şükür. Hakan neşim olası koş hoca. 2 milyon. 2 milyon. Kaç var? Hiç kişi kança böyle? 800 ming. Toqa nech pul bo'ldi bu qo'zchaqcha? Qancha oldi? 2900. Bu qancha bo'ldi qo'zchaqcha? 700. 700. Bo'la, bo'la. Ha. Aka, nech pul oldingiz bu qo'zchaqcha? Qancha dedilar? Qancha dedingiz? 1.450. Ha, 1.450. Aka, hokisa nechta bo'ldi? 6.5 ming. Tog'a, nechta olasiz qo'zchan? Nechta olasiz buni? Qancha bo'ldi? Nechta olasiz? 16. 1.600. Aka, qo'zchan nech bo'ldiz buni? Ha. 16. Aka, qo'shqorlar qancha oldiz? Ha? Qaytdimi? Qanchada qaytdimi kattasi? 2.5. Qo'zlar qanchadan bo'ldi qo'zlar? Ha? Qanchadan bo'ldi bular? 3.200.000. Uchov, ha? Qo'shqochan bular bor? Ha. Aka, qo'y nech bo'ldiz? Qaytdi 18. 18 dan qaytdi. Ha. To'g'ri, takachalar nech bo'ldiz?
600'dan? 600'da koy bir ya. 600'da koy bir ya. Efendim bol. To qo'zchalar nech milyon olasiz bularni? 2 oy yubemishman. 2 yarim milyon.